Ya Alloh, sen mehribon, Allohu Alloh. Seni deb kuydi bu jon, Allohu Alloh. Mashalloh, do'stlar, qaranglar, afrikalik do'stimiz jumani kutib o'tirmadi. Bugunni o'zida, 2 oktyabr kuni, safarimni 114 kunida sen bilan ketaman, umraga boraman deb islom dinini qabul qildi. Qaranglar, mana hozir shu masjidda hammani oldida islom diniga o'tdi. La ilaha illalloh Muhammadun Rasululloh. Voy, mashalloh. Hidoyat ayla bizga, Allohu Alloh. Panoh bo'l yurtimizga, Allohu Alloh. Iymon ber qalbimizga, Allohu Alloh. Alloh, meni dardimni, bu oh zorimni rahm ayla, kechirgin gunohlarimni.